Buxoro shahridagi Malika Sultan nomi bilan yurituvchi Zardo'zlik san'at markaziga kirib borganimizda bizni shu markazning rahbari Mahvuzaxon Salimova ochiq chehra va tabassum bilan kutib oldi. U yerda ayniqsa Sanobarxonning jozibador milliy ma'naviy qadriyatlarini aks ettiruvchi laparlari hammani e'tiborini tortdi. Qayroqtosh hammaning ham qo'lida jaranglayvermaydi. Faqat uning mohir ustasining qo'lida o'zgacha jaranglashini sezayotgan bo'lsangiz kerak. Assalomu alaykum. YouTube'dagi Notiguz kanalimizning muxlislari. Buxoroga kelgan zahoti kayfiyatni nihoyatda ko'taringi. Hozir o'zingiz guvohi bo'ldingiz, qayroqlar bilan, xorazmcha emas, buxoracha qayroqlar bilan bizni xursand qilib, ham bir lapar usulida bir chiroyli o'yinlarni qilib kutib olishdi. Albatta, did bezak muzayyan bo'lgan joyda farishtalik bo'ladi, sarishtalik bo'ladi. Kelgan zahoti Zardo'zdagi art bizni nihoyatda xursand qildi. Malika Sultan deyilayotgan paytda Mahbuzaxon opa endi kelasiz, mana Dilbuzaxon bilan birgalikda biz mikrofonni ushlab turasiz mana bularga. Xo'p, mana keldik bu ochilishi, buni tarixi bilan bog'liq holda mana davlatimiz rahbari bilan birgalikda tushgan suratingiz, gaplashgansiz. Mana undan keyingi holatlar qanday bo'ldi? Mana shu o'zgarishlar, shular borasida gapirsangiz. Chunki mana shuni o'zi chinakam ma'naviyat, chinakam ma'rifatni belgisi. Chunki bu naqshbandlik aslida Bahoviddindan keladi. Juda ko'pchilik Zardo'zlik ham bevosita bog'liq. Shuning uchun mana shu jarayon bilan bog'liq, buni yaratilishi, g'oyasi bilan bog'liq holda fikrlaringizni aytsangiz deb navbatdagi savolga tayyor turibdilar. Mikrofon tutamiz. Marhamat. Dilbuzaxon mana O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, biz bilan hamkorlikda hozir jurnalist vazifasini bajaryaptilar. Marhamat. Vaqtinchalik. Boshlang opajon. Men o'zim mana shu Zardo'zlikda 5-chi avlodman. Mana ota bobolarim, buvilarim hammalari Zardo'zburg bo'lganlar. Dadamni, datalarini, dadalari xon davrida Amir Olimxonda shu hozir ana bu yopiq ark deyiladi-ku, o'shani ichida Zardo'zlik bilan shug'ullanganlar. Buvilarim esa uyda tikkanlar. Keyin mana shu 13 yoshlarda oyim ular kelin qilganlar. Keyin bizlar tug'ilganmiz, shu bilan shu Buxoroni bilasiz, shu Zardo'zisi bilan mashhurda har bitta har ikkita xonadonni bittasida albatta bu Zardo'zlik bo'ladi. Ertalab shu sahar bilan 4 bilan namozdan keyin turganda ayvonlar bo'ladi, ayvonlarda korchiklar bo'ladi. Uyda o'tirib choy ichgandan keyin bemalol o'tirib tikishadi. Mana shu soat 7:30gacha tikishadi, keyin maktabga ishlarga borishadi. Men o'zim mana shu keyin 73-chi yil maktabni tugatgandan keyin Buxoro Zardo'zlik fabrikasiga ishga kirdim. Ishchidan mana shu direktor lavozimigacha 37 yil ishladim. Keyin mana bu mustaqilligimizni sharofati bilan o'zimni mana shunday oilaviy Malika Sultan, Malika onajonim bo'lalar. Ana bu yerda agar ko'rsangizlar, agar o'sha paytda ana endi qarang, 22-chi sentda Moskvaga delegat bo'lib ketgan onajonim. Bular onajonlar. O'sha paytda ana Lenin rasmini qarang, zvezda. Katta-katta gilamlar tikkanlar. Ana bu yerda men o'tiribman, ana korchibda o'tiribman. Mana bu yerda, mana tepada. Mana bugungi yilgacha o'tgan yili bizlar mana shu 19-chi yil ana bu Qo'qonda bo'lgan katta Marg'ilonda festivalda prezidentimiz shu nimalar oldidan ketayotganda albatta u kishi bizani pavilyonimizni ko'rib to'xtamasdan ilojlari bo'lmadi-da, chunki hamma joylar bilan o'ragan yurib o'tgan orqalariga kelib qaytib men bilan salomatlashib, salomlashib tilaklar tilab, sizga nima kerak opa? Ana shu rishtonda kulolchilik,
ana Samarqandda başka narsa şusiz Buxoroda bir narsa anaqa qiling, muzey yarating, nima kerak sizga deganlarida. Men bizaga hay hamma narsa bor, shu bir parça yer kerak, agar bo'lsa-gar o'zimizni shu qatda O'rta Osiyoda yagona zardo'zlik muzeyini ochmoqchiman. Ajoyib, zo'r. Mana shu yaxshi gapda. Mana shu festival tugagandan keyin bir oyga qolmasdan u payt hokimimiz O'ktam Isayev edilar, rahmatlik Karim Jamoz rahmatlik. Mani chaqirib Mahfuz opa qayerdan kerak sizga? Necha sutuq, necha gektar kerak? Aytdim, aytdim, yo'q, menga bir kichkinagina joy bo'lsa bo'ldi. Mana shu yerni menga mana hech qanaqa bir mablag'siz mana shu yerni ajratib berdilar. Bu o'zimiz joyimiz edi kichkina. Keyin biz shu o'tgan yili Buxoroda zardo'zlik va zargarlik festivalida shuni prezidentimizga, O'zbekistonga, hunarmandlarga taqdim qildik. O'zingizlar ko'rasizlar. Ko'ramiz. Mahfuzxonim. Demek sulola aslida naslida bu devam etib kelyapti. Arab tilida shajara degani daraxt degani. Shajara mana sulolanda. Shajarani demak bu yerda shoh, navda, tana, ildiz hammasi bo'ladi yuziga xos tarzda mana ifoda etilgan davlatimiz rahbari bilan suhbat jarayonimiz ham aks etgan. Ular yaxshi. Endi Dilbuzoxon savol bermoqchi bo'ldi. Tol yor ekanda qay. Qani? Bu yerda hozir oyatal kursi Oyatal kursi qo'yilgan ekan, oyatal kursi yozilgan ekan. Oyatal kursi yozilgan. Bizga endi Buxoroda bu zakazda buyurtmalarni juda ko'p olamiz biz. Madrasalardan, masjidlardan, ko'pincha Tojikistonga, Samarqandga shu agar qabrlarning ustini ko'rgan bo'lsa, hammasini biz shu Buxoroda. Salam. Hey, salam salam yare, dile salam yare, kabul eden kile paşa mimancanlar ya salam. Ha, hazırım. Kızıl almanın köse, kalmasın kemir köse, salam salam yare, dile salam yare. Kabulaylan kele paşa Dilfuz opajon ge ming salam xush kelibsizlar Buxoroy sharifga Toshkentu azimdan salam salam yare kele salam yare kabulaylan kele paşa mehmonchonlarga salam mehmonxona bish degan mehmon kelsa xush degan salam salam yare kele salam yare qabul aylan kelib boshi xolajon mehmonchonlarga ming salom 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 yore kelin salom yore qabul aylan kelib boshi mehmonchonlarga salom shu kelinini ko'rdisi kelin salomlarga ham ana shunaqa zardizlar kiyiladi yana ham ana bu sallasi bo'ladi bir yildan keyin ana bu chaqaloqlarga beshik to'ylari bo'ladi Zaga endi Buxoro chasiga aqiqam deyishadi, lachak bandon, sala bandon, ya'ni onalik maqomiga ega bo'lganligini bildiradi. O'shanga ham zardizlar, peshtoqlar ana shu qoshlar ham zardizi bo'ladi. Yor dilbaram shimo edi, jon dilbaram shimo edi. Yor dilbaram shimo edi, jon dilbaram shimo edi. Imroz ham dem sala bandon, yor dilbaram shimo edi. Kamrız on diyem salla bandan Can dilberem şma yedi Sahibi senle şma yedi Can dilberem şma yedi Mahbubi tilla şma yedi Can dilberem şma yedi Taygi sebe şiru kayma Can dilberem şma yedi Kilin ima fadam ha
yedi Rengi sabah tanımayız Can bir barım şuma yedi Kilinim o bir kadis Can bir barım şuma yedi Can bir barım şuma yedi Yuşapayet uygulik mi? Kızlık bir gün payet gendi çakalok ne? Üstüge kılınlardır zaga Sala ne boğulur Bacha bacha bar canam bolaga qarab kelam ashla aytiladi. Bacha bacha bar canam, chotam bacha bar canam, bacha bacha bar canam, chotam bacha bar canam. Oftob labi handas, deso bacha bar canam. Oftob labi handas, tera bacha bar canam. Omadom bor gardam, qadi qoma bor gardam. Omadom bor gardam, qadi qoma bor gardam. Ko'mir soyman qoshi, nasna Çakaloğunu boylaganda indi ham rolga kirib obrazga Yani siz onalik maqomiga ega bo'ldingiz, siz o'zingiz endi bolani tarbiyalashga asosiy rolni ona o'ynashini bildiradi. Rahmat, sog' bo'ling, omon bo'ling. Rahmat. Muborak bo'lsin, muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin, sarkolar muborak bo'lsin. Şirin şirini yore bir nasılama hamaynası Şirin şirini yore bir nasılama yore Kamba kikiyem yore para çoğuna tam yore Şirin şirini yore ayran aman yore Mandar acabı acaba mandar acaba yore Çıkar acabı acaba mandar acaba yore Ve çok para ki kayda çeki yardımak yore Çıkar acabı acaba mandar acaba yore Şoyet ki kuru nasibim Nani çıkıram yavre Yar acaba o acaba man Yar acaba yavre Yavuz zavalli kuşu da divana yavre Yar acaba o acaba man Yar acaba yavre Yar acaba o acaba man Yar acaba yavre Şikasta şikasta Abi koş bayrasa Vesna polo polo Eylar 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 Şikasta şikasta Koşa koş bayrasa Vesna polo polo Eylar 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 Yoshlarni turli kasb hunarlarga o'rgatish muhim masala. Degan zardo'zlik san'atini qo'l mehnati orqali mo'jizalar yarata oladigan ushbu san'atni o'rganishga ishtiyoqmand bolalarni